Hammaga xayrli kun, hurmatli obunachilar. Sizlar hozirgi ko'rsatadan videorolikim. Klientlarimiz ham so'rab turgan или ijtimoiy tarmoq obunachilarimiz ham so'rab turgan narsani sizlarga ko'rsatib o'taman. Bilganlar uchun eslatma, bilmaganlar uchun manfaatli video bo'ladi bu. Pastda ko'rib turganlaringizdek Instagram, YouTube, Telegram QR kodlarimiz joylashtirganmiz nomerlari bilan, logotiplari bilan. Bu ya'ni qo'ygan QR kodlarimiz bizlarning ijtimoiy tarmoq Instagram, YouTube, Telegram tarmoqlarimizga to'g'ridan to'g'ri skaner etsangizlar o'tib ketadi. Shu profilni ochib beradidan sizlarga qisqa qilib aytganda. Qiynalib o'tirmang, поиск berib yo birovdan so'rab o'tirmang, to'g'ri shuni skaner etsangizlar to'g'ridan to'g'ri o'tib ketadi. Shu videorolik bo'ladi. Sizlarga bugungi ko'rsatakim. Hammaga rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.